Do'stlar, Pink Lady Rose olmasini terim jarayonida qandil pishibdi deydi-yu mana. 2025-yil 2-noyabrda, do'stlar. Pink Lady Rose Globe olmani eng originali, do'stlar. Yaqindan ko'rsating mana. Qattiqligi zo'r, do'stlar. Mevalar ichida, do'stlar, olmani ichida eng go'zali Pink Lady Rose Globe bo'ladi, do'stlar. Kimga shunaqa bog'lar tashkillashtirmoqchi bo'lsalaring, pastga nomer qo'yamiz, telefon qilsalaring. Bu originali, do'stlar, mana originali bu. Qizil bo'ladi, do'stlar. Без холодильник, uy sharoitida ham saqlasalaring bo'laveradi. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Mana, do'stlar. Olma bog'dan bog' qilaman desalaring, xuddi mana shu olmadan, do'stlar, tashkillashtiringlar, do'stlar. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Nukuslardan bor, pastga nomer qo'yamiz. Terim jarayonida, do'stlar, mana. Bismillahirrohmanirrohim. Olmaga baho berasizlar, do'stlar. Eng qimmat olma, do'stlar. Uy sharoitida ham без холодильник buni saqlasalar ham bo'laveradi. Videomiz yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yamiz. Biz, do'stlar, olma terishda davom etamiz.